Assalomu alaykum Music Express Shop Service YouTube kanal obunachilari. Xudo xolisi mana bitta klientimizga Asus sotdik. Ofisni varianti amerikanski zborka bo'lgan versiyasi. Xo'p, dizayni blue rangda bo'ladi. Bunaqa yozuvlari bilan o'zida bor. Mana etik juda ham chiroyli. Yaltirashlari mana ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli dizayni. Shu ma'qul keldi. Xudo xolisi shuni programma qilib chiroyli qilib beramiz. Dizaynlari. Hop, mana Windows'larni qilib tayyor qilib chiroyli qilib qo'ydik. Egalarni kutmoqda. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar, aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli qilib beramiz.